Afsuski gol yutkazmaydi bugungi jangda. Hamma goldan g'alaba kutadi. O'zingiz nima deysiz? Assalomu alaykum hammaga. Endi odamlar aytishi mumkin, har xil komment yozishi mumkin boshqa, lekin gol bilan lishda tanishmiz, salomatligimiz ham zo'r. Menga maslahatlar beradi. Misol qaysi ligaligini aytmayman, o'sha ligaga tortmoqchi ham bo'lgan, davay jang qilish kerak. Odamgarchiligi zo'r. Men nimadir bir fikr bildirishim yoki qanaqadir bir nimadir aytishim xato. Bilmayman, endi kuchli bo'lib qaytgan har doim. Menimcha nima deydi, oldingi hayotdagi sinovlardan ko'ra bu osonroq yengadi bu sinovni deb o'ylayman, lekin bilmadim. Odilxon bu Oktagon bu Odilxon degan gaplaringiz bor edi. Odilxondan qachon ko'ramiz shoular, qachon ko'ramiz nokautlar, qachon ko'ramiz pobedalar. Siz hattoki erga bilan to'klarni ham yutgansiz. To'g'rimi? Hozir hech kim yutolmayotgan paytda bir mahalla siz yutgansiz shuni. Endi aka ochig'ini ayting, mayli urushinglar, so'kininglar, boshqa qilinglar, nima deydi, birdaniga endi moliyaviy jihatdan boyish deymizmi, hamma narsa yetarli bo'lgani ozgina meni dangasa qilib qo'ydi. Ochig'ini aytaman. To'g'risi, motivatsiya, men hozir yutsam ham, yutqizsam ham shu yaqinlarim yonimda. Nima qilaman, men shu gonorarni olaman-ku baribir degan narsa bo'lib qolib, 1 yil 2 yildan beri dangasa bo'lib qoldik. Lekin mana Ag'zam do'stim yonimda, mana shu jigarim har doim, har bir kuniga bir 3-4 marta aytadi-da, o'rta trenirovka qilish kerak. O'rta shuncha motivatsiya yetmaydimi? O'rta boshqa darajaga chiqishimiz kerak deb. Mana shunaqa yaqinlarimizni boriga shukr. Xudo xolasa keyingi turnirda urishamiz. Odilxon muxlislari bormi? Belgilab ketinglar. Odilxon sendan g'alaba kutamiz. Harakat qil, naleva naprava yuraverma, qizlarga borma deb ketinglar. Qizlarga ko'p borib qo'yapti shekilli. Qizlar menga ko'p kelib qo'yadi. Xullas, nima deydi, o'sha kommentlarda noto'g'ri yozavermasdan shu omad deb qo'ysanglar ham xudo xolasa harakat qilamiz. Isbotlaganmiz, dalsh isbotlaymiz ham xudo xolasa. Manfaatli intervyuga omad yor bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat jigarim.